Assalomu alaykum va rahmatulloh, hurmatli Hanim Smart obunachilari. Sizlarga o'zimizda bor iPhone'larni tanishtirib o'tamiz, ko'rsatib o'tamiz. Birinchi bo'lib iPhone 13 Pro Max'lardan boshladik, eng kattalaridan. Xo'p, 128 GB xotira, Amerika regionida, 87 ga 85 ёмкость da, oq va qorasi. Ko'rib turibsizlar, идеальный holatda, IMEI ro'yxatlardan o'tkazilgan, tayyor. Face ID to'rtlargacha bor, xudo xohlasa, aybi nuqsoni yo'q. IMEI ro'yxatlardan o'tkazilgan, tayyor. Telefonlarimiz oxirgi narx bilan 565 dollardan qilib beramiz. Xarid qilish shoshilamiz. Videoda yaqinlar jo'natib beramiz. Xo'p, iPhone 13 Pro'larimiz. iPhone 13 Pro 128 GB xotira, Amerika regionida, 84 ёмкость da, Face ID to'rtov hamma yo'q joyida, IMEIlardan o'tkazilgan, tayyor holatda. Ishlatib maza qilasizlar. Videoda yaqinlar jo'natib berasizlar bemalol va like tugmasini bosib qo'yasizlar. Amerika 128, albatta, 85 mi 84 ёмкость da. IMEIlardan o'tgan, tayyor, Face ID to'rtovlargacha, xudo xohlasa, usta ko'rmagan desa ham bo'ladi telefonlarimizni. Holatidan bilib qo'ysalar ham bo'laveradi, 84 ёмкость da, вообще ideal holatda. Yana bitta iPhone 13 Pro'imiz blue rangda bunisi ham. Bu ham чёткий holatda, 128 GB xotira, Amerika, 85 bunisi. 85 ёмкость da, o'rtaki ukadek. Hop. 85 Amerika, 128, Face ID True Tone, xudo xohlasa, hamma yo'g'i joyida, IMEIlardan o'tgan. Maza qilib ishlataverasizlar. Xo'p, bular ikkalasini 128 GB xotiralilarini, xo'p, Halim Smart do'konimizda narxlar bilan, oxirgi narxlar bilan albatta 465 dollardan qilib beramiz. Xarid qilishga shoshilamiz. Videoni yaqinlar jo'natib beramiz. Xo'p, xotirasi baland, ёмкость i ham baland bo'lsin deganlar uchun xotirasi va ёмкость i balandlaridan iPhone 13 Pro oppog'idan. Xo'p, 256 GB xotira, adashmasam 91 ёмкость da. Xotirasi ham, ёмкость i ham ancha balanti. Ishlatib maza qilasizlar. IMEIlardan o'tkazilgan, tayyor, Face ID to'rtovlari ham bor. Чёткий holatda telefonimiz. Bularni 495 dollardan qilib beramiz. Mana ko'rsatib o'tamiz. Amerika 256, Face ID to'rtov. Hop, oq emas, goldini ishlataman desanglar, albatta 13 Pro 256 gold rangdagisi ham bor. Идеальный holatda, bironta chaqa chuqasi yo'q, Face ID True Tone. Buni xotirasi ham baland, adashmasam 87 mikan ёмкость da. Ko'rsatib o'tamiz. Albatta 85 ekan. 85 ga 85 ёмкость ga 93 ёмкость da. 256 GB xotira, kameralari tiniq, ovozlari baland. Albatta IMEI ro'yxatlardan o'tkazilgan, обязательный. iPhone 13larimiz sotiladi. Легендарный bo'lgan iPhone 13larimiz oppog'idan, идеальный holatda, ko'rib turibsizlar, IMEIlardan o'tkazilgan, tayyor, Face ID True Tone bor. Ishlashlari чёткий, usta ko'rmagan, yangidek. Без коробка, lekin Yaponiya regionida IMEIlari o'tgan, aytib o'tganimizdek, ёмкость lari ham ancha baland. Xo'p, 87 ёмкость ga 93 ёмкость da. Xotirasi ham, ёмкость i ham baland. 128 GB xotira, 87 80 93 ёмкость larda. Telefonlarimiz tiniq holatda, IMEIlardan официальный o'tgan. 128 GB xotira, albatta Yaponiya regionida. Telefonlarimizni oxirgi narxi bilan 375 dollardan qilib beramiz. Xarid qilishga shoshilamiz. O'zbekistonning 12 viloyatiga доставка larimiz bor. BTS pochta, EMU pochta orqali доставка larimiz bepul albatta. Bemalol aloqa chiqarasizlar. Ketkazgan vaqtlaringiz uchun rahmat. Like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar.